Diqqat! Ushbu video faqat 18 yoshdan katta tomoshabinlar uchun mo'ljallangan. Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videoda sizlarga Mostbet saytida qanday qilib to'g'ri va oson ro'yxatdan o'tish mumkinligini ko'rsatib beraman. Agar siz ham Mostbet platformasidan foydalanmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha diqqat bilan ko'ring. Avvalo Mostbet saytining rasmiy sahifasiga kirishingiz kerak. Sayt ochilgandan so'ng yuqori qismida joylashgan ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz. Shundan keyin ro'yxatdan o'tish oynasi ochiladi. Bu yerda siz bir nechta usul orqali akkaunt yaratishingiz mumkin. Masalan, telefon raqam orqali yoki elektron pochta orqali ro'yxatdan o'tish imkoniyati mavjud. Eng qulay usullardan biri bu telefon raqam orqali ro'yxatdan o'tish. Buning uchun siz o'z telefon raqamingizni kiritasiz va hisobingiz uchun kuchli parol o'ylab topasiz. Parol kamida 6 yoki 8 ta belgidan iborat bo'lishi tavsiya etiladi. Keyingi muhim qadam promokod kiritish. Promokod joyiga albatta Toshbet deb yozing. Bu promokod orqali siz ro'yxatdan o'tgandan keyin bonus va qo'shimcha imkoniyatlarga ega bo'lishingiz mumkin. Shundan so'ng sizdan ism, familiya va tug'ilgan sana kabi ma'lumotlarni kiritish so'raladi. Bu ma'lumotlarni pasportingizdagi kabi to'g'ri kiritish juda muhim, chunki keyinchalik hisobni tasdiqlash jarayonida muammo bo'lmasligi kerak. Barcha ma'lumotlarni to'ldirib bo'lganingizdan keyin ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Shundan so'ng telefon raqamingizga tasdiqlash kodi keladi. Kelgan kodni saytga kiritganingizdan keyin sizning akkauntingiz muvaffaqiyatli yaratiladi. Endi siz Mostbet platformasiga kirib, hisobingizni to'ldirishingiz va sport tikishlari yoki boshqa o'yinlardan foydalanishingiz mumkin. Yana bir bor eslatib o'taman, ro'yxatdan o'tayotganda promo kod joyiga Toshbet deb yozishni unutmang. Bu sizga bonus olish imkonini beradi. Agar video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Oldinda sizlar uchun yana ko'plab foydali videolar tayyorlab boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.